mutakabbirlarni adabini beradigan joy. Alloh taologa osiy bo'lganlarni poklaydigan joy. Qahshatqich, azob beruvchi olov, yondiruvchi va insonni ko'nglini, qalbini hasratga to'ldiruvchi va nadomatga to'ldiruvchi, o'kinchlarni ichida qoldiruvchi otashdir. Hech kimga kafolat yo'q. Sen ozodsan degan kafolat yo'q. Tushunasizmi? Ya'ni biron bir rohat, o'y, fikr rohati ham yo'q, hayol rohati ham yo'q. Siz biz insonlarda toqati yetadigan joy emas. Jahannam haqida kelganda qanaqadir tushkunlik, xafalik, g'am, tashvish, shunga o'xshagan narsalar bo'ladi. Shuni o'zidan ham ma'lum jahannam qanaqa joy ekanligi. Bu dunyo otashidan ko'ra 70 barobar, boshqa bir rivoyatda esa 100 barobar kuchli ekanligi haqida xabarlar bor-da. Shu dunyoni oddiy bir shamchiroqni yonib turgan oloviga qo'lingizni tekizmang. Ozgina yaqinlashtiring va bir necha soniya sabr qiling. Bir necha soniya insonning sabri shunga ham yetmaydi-da. Jahannamga eng birinchi kiradiganlar, jahannamda eng birinchi kuydiriladiganlar, yondiriladiganlar haqida Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Abu Hurayra roziyallohu anhu xuddi shu savolni so'raganda gapirolmay nafaslari tiqilib bo'g'ilib qolgan. Ozroq turib, yana gapirmoqchi bo'lib, bir xonada edik. Bu xonada faqat men va Rasululloh bor edilar deb gapirmoqchi bo'lib, ikkinchi marta yana shunaqa bo'ladi. Uchinchisida ko'proq muddat, ya'ni bir bo'g'ilish, nafaslari tiqilib, boshini quyi qilib ancha vaqt yig'lab turadi. Undan keyin o'sha hadisni aytib bergan, jahannamning hammasi azob. Uning yemog'i ham azob, ichmog'i ham azob, balki chor atrofini o'ragan har narsa unga azob beradi. Shamol ham, ufurib turgan, yuziga ufurib turgan issiq shamol ham unga azob beradi. Jannat ahli yemaklarni qorinlar to'yg'izish uchun emas, lazzatlanish uchun yeyishadi. Xuddi shunga o'xshagan jahannamdagilar buni aksi. Jahannamdagilarga birinchi subhanalloh. Jahannam ahlini ikki qismga bo'linadi. Birinchisi jahannamda abadiy qoladiganlar. Ikkinchisi esa jahannamda bir muddat jazosini o'tab, ana undan keyin jahannamdan qutulishlik imkoni bo'lganlar. Birinchi bo'lib jahannamda kuydiriladiganlar 3 toifa insonlar. Qori Qur'onni jamlagan, Qur'onni yodlagan odam olib kelinadi. Alloh taolo unga bergan ne'matlarini eslatadi. Payg'ambarimga tushirgan kitobni, ilmini berdim senga. Banda tan oladi, haqiqatda shunday. Alloh taolo men bergan ne'matlar uchun nima amal qilding deydi. Ey Alloh, kechayu kunduz sen uchun Qur'on o'qidim deydi. Kechalari tahajjud o'qidim, Qur'on bilan qoyim bo'ldim, tunlari kunduzlari amal qildim deydi. Alloh aytadiki, yolg'on aytding deydi. Farishtalar yolg'on aytding deyishadi. Alloh aytadiki, sen odamlar qori deyishlari uchun qilding. Odamlardan eshitding, olding oladiganingni deydi. Yuzini yerga qilib sudrab olib borib tashlanadi. Jahannamga uloqtiriladi. Suv berishadi. Ular suvni ichmoqchi bo'lib yuzlarini oldiga olib kelishgan paytda u suvni haroratidan, issig'idan basharalarning yuzlarini terisi oqib tushadi deyishgan. Shularni majburan ichadilar ular. Va undan keyin ichlarini yuvib tashlaydi. Va g'islin degan narsalarni ichishadi. G'islin bu jahannam ahli kuyib, yonib, pishib, yiringlar oqib, to'planib bir dengiz bo'lar ekan. Ana shu do'zox ahllarini, hatto aytilgan fohishalarning avratlaridan oqadigan yiringlar shular bilan qo'shib ichiriladi ularga. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bizga xabar berib aytadilarki, jahannamdagi eng yengil azob bu bir insonning oyog'ining ostiga jahannam cho'g'idan bir cho'q qo'yiladi. Uning taftidan, uning issig'idan boshdagi miyasi xuddi qozon qaynagan kabi qaynab turadi. Va bu inson jahannamdagi eng qattiq azobni men totyapman deb o'ylaydi. Bu jahannamdagi eng yengil azobligini bilmaydi ham. Ikkinchi turdagi odam Alloh yo'lidagi shahid bo'lgan odam. Ya'ni jonini fido qildi bu odam. Olib kelinadi, Alloh taolo uningga
o'zining ne'matlarini tanitadi, ne'matlarini tan oladi. Bergan ne'matlarimga nima amal qilding deb so'raganida, ey Alloh, seni yo'lingda jang qildim, jang qildim, jang qildim, oxiri mana shu yo'lda qatl qilindim. Ya'ni men seni yo'lingda jonimni berdim deganda Alloh yolg'on aytding deydi. Farishtalar yolg'on aytding deyshadi. Alloh aytadiki, odamlar jur'atli ekan, qo'rqmas ekan, shijoatli ekan deyishlari uchun qilding bu ishni deydi. Uni ham yuzini yerga qilib sudrab borib jahannamga uloqtiriladi. Jannat tabaqalari birining ustidan ikkinchisi ko'tarilgan bo'lsa, jahannamniki esa chuqurlar bo'ladi. Qaysi daraja eng pastda bo'lsa, uning azobi shunchalik og'ir va qattiq bo'ladi. Bularni eng yomoni, eng pastdagisi Alloh taolo aytganidek, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Munofiqlar jahannamni eng chuqurida, tubida bo'ladilar. Ulardan biroz yuqoriroqda bo'ladiganlari bu murtadlar ekan. Murtad kim? Murtad musulmon bo'lib, musulmonlikni qabul qilib yoki musulmon otadan, onadan dunyoga kelib, ana undan keyin vaqt o'tgandan keyin dini islomni tark etib kufr yo'lini tutgan odamlar murtadlar deyiladi. Murtadlardan biroz yuqoriroqda esa asli kofirlar bo'lar ekan. Kofir, kofir tug'ilib, kofir o'lib ketgan odamlar. Allohni tanimagan, payg'ambarlar yo'liga yurmagan, Allohni da'vatiga, chaqirig'iga labbay deb javob bermaganlar. Uchinchi toifadagi odam Alloh taolo ko'p dunyo mol dunyo bergan, ko'p ne'matlar bergan inson olib kelinadi. Alloh taolo aytadiki, "Sening rizqingni keng qilib qo'ymadimmi? Hech kimga muhtoj bo'lmaydigan qilib beratmadimmi seni? Turli xil noz ne'matlar berdim, mol dunyo berdim." Banda tan oladi. "Men bergan ne'matlarda nima amal qilding?" deb so'raganda Alloh taolo banda aytadiki, "Ey Alloh, men seni yaxshi ko'radigan, diqqat qilaylik, noshar'iy ishlarga emas, gunoh ishlarga emas. Ey Alloh, men seni yaxshi ko'radigan biror joyini qoldirmasdan hammasiga pul sarfladim, hammasiga mol dunyo ishlatdim." Alloh aytadiki, "Yolg'on aytding." Farishtalar ham aytishadi, "Yolg'on aytding" deb. Alloh aytadi, "Sen odamlar qo'li ochiq, sahiy, karami keng ekan deb aytishlari uchun qilding bu ishlarni va buni mukofotini olding" deydi. Alloh taolo buyuradi, yuzi bilan sudrab jahannamga tashlanadi. Alloh taolo qilinayotgan amallardan faqat o'zini roziligini xohlab qilingan amalligini qabul qiladi. Ho so'z bo'lsin, ho amal bo'lsin, insonning qalbi eng gavhar joyi, mana shu qalbi insonni a'zolarining podshosi. Qalbini Allohdan boshqasiga bergan odamning birorta amal qabul bo'lmaydi. Qilayotgan amallar, so'zlarda faqat o'zi uchun qilish kerak. Oz bo'lsa ham, lekin Alloh uchun qilish kerak. Qorlar ochib ketib chanqab ketish emas, ochlikni o'zi, chanqashni o'zi ular uchun azob bo'ladi. Va bundan keyin taom so'rashadi, suv so'rashadi. So'rashgan paytlarda Alloh ularga zaqqum beradi. Zaqqum asli olovdan o'sadigan daraxtning ismi. Jahannamda o'sadigan daraxtning ismi. Daraxt hol, suvi bor, suv bilan tuproqdan o'sadi. Lekin Alloh taolo jahannamda daraxtini olovni o'zidan o'sadigan qilib qo'ydi. Va uni mevalarini Alloh taolo Qur'onda aytadiki, zaqqum daraxtining mevalari xuddi shaytonning boshiga o'xshaydi. Endi shaytonning kallasi deganda, masalan 100 ta rassom olib kelib shaytonning kallasini chizib berding, 100 xil chizadi. 100 xil xunuk-xunuk qilib, bir-biridan xunuk qilib chizadi. Chunki hammani kallasida, miyasida bor shayton eng xunuk maxluq. Xuddi farishtalar eng go'zal maxluqdek. Hech kim farishtalarni ko'rmagan, lekin hamma biladi farishtalar go'zalligini. Alloh taolo jahannamda o'sadigan daraxtni, zaqqum daraxtining mevasini shaytonning kallalariga o'xshatdi. Alloh taolo ularni mushriklarga, kofirlarga, jahannam ahllariga berar ekan, chanqagan yoki och qolgan qadaricha emas, famali una min hal butun degan qorinlarini to'ydirib, bosib yediradi Alloh taolo ularga. Jahannamda inson o'ylamagan, inson xayoliga keltira olmagan azoblar, hasratlar va nadomatlar bo'ladi. Azob yana ham ko'proq totilsin uchun insonning badani boshqa badanga almashtirib beriladi. Hatto payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, kofirning ozib tishi qiyomat kunida
cehennemde Uhud tağı kadar bo'ladi. Unga ana shunday büyük bedenler, büyük jussalar beriladi ki tatadigan azabı ham shunga yarasha qattiq va ko'p bo'lsin. Zari' bir tikon bo'lar ekan. Shunaqa tikon tomoqqa ilinib qoladigan, na chiqadigan, na kiradigan tomoqqa ilinib qoladigan tikonlar bo'lar ekan. Qoringa tushgandan keyin qorinda qaynar ekan u. Nafaqat ichini yuz surib yuborish, balki ichak chovoqlari, ich a'zolarini hammasini yondirib eritib tushib ketadi. Shu bilan qaniydi o'lsaydi jahannam ahli bu azobda. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, zaqqum daraxtidan bir tomchisi shu dunyoga tushadigan bo'lsa, bu dunyoni hayotini achitib yuboradi dedilar. Sasitib yuboradi dedilar. Nafaqat u yeyish issiqligi, achchiqligi, uni hidi ham bor, sasitligi. Jahannamning posbonlari, jahannam xizmatkorlari, ya'ni jahannamda shu jahannamga loyiq bo'lganlarga azob berish vazifasini bajaradiganlar, hatto undan oldin ham jon oluvchilar, qabrdagilar maxsus farishtalar. Alloh taolo ularning qalbidan mehr rahmat topib qo'ygan farishtalar. Kofirlarni jonini olayotgan vaqtida yuzlariga, orqalariga urib qo'pollik bilan jon oladigan farishtalar. Alloh Qur'onda g'ilazun shidadun la ya'sunalloha ma amarahum. Ular shunaqa qo'pol, xilqati ham qo'pol. Ko'rinishi qo'rqinchli, ovozlari dahshatli, ya'ni ko'rganda qo'rqib ketadigan. Qabrdagilar ham shunday munkar nakir ko'rsa inson butun xushini yo'qotadigan darajada manzarasi shunday qo'rqinchli farishtalar. Ularda hech qanday rahim shafqat yo'q. Ular buyurilgan buyruqni bajaradi, Allohga hech qanday osiylik qilmaydilar. Jahannamning posbonlarining boshlig'i Malik. Jahannamga tushib azoblanayotganlar ya malikul yaqdi alayna robbuka. Robbinga ayt bizni o'ldirsin deyshadi azob qattiqligidan. Ya'ni ular hech narsadan qaytmaydigan, buyruqni to'la to'kis bajaradigan, osiylik qilmaydigan, xilqatlari ham qo'rqinchli, ovozlari dahshatli, ko'rinishlari qo'rqinchli bo'lgan farishtalar azob beradi. Asli musulmon, asli qalbida iymoni bor bo'lgan, lekin turli yuqorida sanaganimiz amallardan qaysilarinidir qilishligi natijasida balki Allohning adolatiga ko'ra jahannamda yonishga, jahannamda azoblanishlikka, bir muddat jahannamda qolishlikka hukm olgan do'zaxiylar bo'lar ekan va bular bir kun kelib jahannamdan qutulib hayot daryosida qaytadan jonlanib, yana qaytadan Allohning rahmati va marhamati bilan va shafoatchilarining shafoatlari bilan jahannamdan qutulib jannatga kirishligi mumkin bo'lgan toifalar. Bular ham o'zlarini orasida darajalari tafovut qiladi. Kimning gunohi og'irroq, kimniki esa yengilroq unga qarab. Alloh taolo adolatli zot, mukofot bersa ham, jazo bersa ham aslo va aslo zulm qilmaydi. Shundoq ekan, har kimni jinoyatiga yarasha jahannamdan o'rin berar ekanda Alloh. Oldingi ulamolardan biri, obid, zohid bo'lgan kishilardan biri nafslarini tarbiyalash uchun kechasi o'tirib, shamga o'tirgan paytda shamga barmoqlarini qo'yib ko'rar ekanlar. Kuydiradi issiq. Deb qo'yib chidamasdan tortib olib, ey nafs, bittagina shamni issig'iga chidamayapsan. Ertaga do'zax azobiga qana qilib chidaysan? Payg'ambar alayhisalom aytadilar, sizlar yoqayotgan olovinglar do'zax olovining issig'idan 70dan biridir dedilar. Ya'ni ovqat pishiradigan, kerak bo'lsa temirni eritadigan issiqlarimiz bu dunyodagi. Jahannam issig'ining 70dan biri ekan bu. Va bunchalik issiq odam kuyib yo'qib ketish kerak-ku? Yo'q, Alloh taolo kofir mushriklarni, gunohkorlarni o'sha jahannam oloviga munosib qilib qo'yar ekan. Ya'ni azobni tatishlik uchun. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuborilishlardan maqsad, hamma payg'ambarlarni ham yuborishdan maqsad, asosiy maqsad ogohlantirish. Albatta payg'ambarlar bashorat berishgan, jannat haqida xabar, xushxabar berishadi. Lekin ularning eng asosiy vazifasi do'zaxdan ogohlantirish. Rasululloh Qurayshni birinchi jamlaganlarda, birinchi Quraysh qabilasining urug'larini hammasini to'plab kelganlarida o'zingizlarni jahannamdan qutqaringlar deb aytganlar.
Kur'an-ı Kerim'de Resulullah haklarında birkaç oranlarda o fakat yine ogohlantiruvchi deb aytiladi. Yani başarat beruvchi degan ayetler ham var elbette. Lekin Resulullah'ın asosiy vazifeleri dozaqdan ogohlantirish. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar. Allah Ta'ala cehennemle 1000 yıl kızdırdı. Oppoq holatga keldi. Yana 1000 yıl kızdırdı, qip-qizil holatga keldi. Yana 1000 yıl kızdırganda qop-qora holatga keldi dediler. Zulmat qop-qora holatga keldi dediler. Cehennemle olovi biz bu dünyada tasavvur qiladiganimizdek sarı qizg'ish unaqa emas. Qop-qora bo'lar ekan. Hatto azob qaysi tomondan kelayotganini bilmaydi odam. Qanaqa azob bo'lishini, qanaqa qilib azoblanishini o'zi tasavvur qila olmaydi, bilmaydi. Biz bunu yani qop-qorong'i holatda, yani kechasi bir tasavvur qilib ko'rsak bo'ladi. Yotganimizda yoki bir ko'zimiz yumib, dunyoda bo'ladigan savoblarni ajr mukofotisiz tek qo'yib qo'yilmagani kabi yoki dunyodagi ajr savob, ya'ni yaxshi amal qilinadigan bo'lsa, ularning savobi bo'lgani kabi qilinadigan xato kamchiliklardan albatta azobi bo'ladi. Biz boshqalardan yashirganimiz bilan albatta Alloh taolo ko'rib turadi. Va undan tashqari farishtalar bor, ularni yozib ko'rib bilib turadigan, guvoh bo'lib turadigan ularning guvohliklari bo'ladi hali. Alloh taolo Qur'on Karimda shunday deydi. Oyatlarimizni inkor qilganlarni albatta dozoqqa solamiz. Terilari kuyib bitishi bilan o'rniga boshqa terilarni almashtiramiz. Toki azobni totsinlar. Albatta Alloh aziz va hakim zotdir. Bu oyatdan zamonaviy olimlar shuni ham chiqarishadi. Insonning alam sezuvchi, og'riq sezuvchi asosiy retseptorlari insonning terisida joylashgan. Insonning terisi kuyishi bilan joni chiqmasa, boshqa azobni tota olmasligi mumkin. Shuning uchun Alloh taolo ularni terilarini kuydirishi bilan yana yangidan ularga terilar paydo qilinadi. Hatto takror-takror keluvchi mana bu azob yangilanib turadi. Alloh azza va jalla Muddaththir surasida bir holatni bayon qiladi. Jannat ahli jannatda. Jannatga kirganlaridan keyin jahannam ahlidan savol qilishar ekanda. Astaezu billah. Ma salakakum fi saqar. Ey insonlar, sizlarni saqarga, ya'ni jahannamni ismlaridan biri saqar. Sizlarni saqarga, jahannamga olib kelgan narsa nima? Javob berishar ekan. Qalu lam naku minal musallin. Namozxonlardan bo'lmadik. Namoz o'quvchilardan bo'la olmadik dunyoda. Va lam naku nut'imul miskin. Beva bechora miskinlarni holidan xabar oluvchilardan ham bo'la olmadik. Va kunna nakhudu ma'al kha'idin. Biz bu dunyoda bekorchi, g'ibatchi, tuhmatchi, bo'xtonchi odamlarni o'sha bekor lag'vlariga sherik bo'ldik. Va kunna nukazzibu biyawmiddin. Va biz qiyomat kunini, mana bu kunni biz yolg'on sanadik. Ishonmadik bu kunni borligiga. Hatta atana al-yaqin. Toki bizga haqiqat kelguniga qadar. Ko'zimiz ochildi, lekin kech bo'ldi. Rasululloh Quraysh jamlaganlarida inni, ya'ni agar men sizlarga shu tog'ning orqasida bir askar hujum qilmoqchi bo'lib turibdi desam ishonarmidinglar deganlarida seni yolg'on gapirganingni ko'rmaganmiz, ishonamiz deyishdi. Rasululloh aytlarki inni nazirul lakum bayna yaday azabin shadid. Men sizlarga qattiq azob oldidan ogohlantiruvchiman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari, oyat karimalar sizni bizga ogohlantirma, eslatma. Qur'on Karim oyatlarining asosiy qismi qo'rqitadi. Qo'rqaylikki, oxiri borib tinchlik erishaylik. Xotirjam bo'lmasligimiz uchun. Hech kim oxiratda azobdan qutulishga kafolati yo'q. Faqat Alloh taolo Rasululloh aytgan odamlardan boshqa odamlar hammasida xavf bor. Doim qo'rquvda turishimiz kerak. Dunyoda subhanalloh qiyin emas. Dozoq bo'lmasdan yashashlik, Allohning aytganini qilib yashashlik. Faqat odamda azgina azima bo'lsa, ya'ni nafsini tuta biladigan bo'lsa, yetadi shu. Ya'ni to'g'ri Alloh taoloning yo'lidan yurib, tavba qilib yashab, oxirida jannatga kirib ketishlikka. Shunga bittasi so'ragan ekan dadasidan. Dada, shayton bizni aldaydimi? Dadasi javob beribdi o'g'liga: "Ha, o'g'lim, shayton aldaydi bizni.
Lekin majburlamaydi. Shu narsalarni bilishimiz kerak. Shahvat nafsimizni xohishlariga bo'yin sunib, Allohning istaklariga bo'yin sunmaslikka olib keladi-da. Nafsimiz istayapti deb, bir qator Alloh qaytargan narsalarga itoat qilmaymiz. Natijada Allohga osiylik qilgan bo'lamiz. Sababi nima? Sababi shahvat. Shahvoniy nafsimizni istaklarini qondirishlik yo'lida Robbimizga bo'lgan itoatdan uzoqlashib qolamiz va mana bu shahvat bir qator amallarni qildiradi bizga. Natijada esa bu ishlarni hammasini oxir olib boradigan joyi jahannam bo'ladi. Jahannamdagi qo'rqinch narsalardan biri bu jahannamning faryodi. U yerdan eshitilib turadigan bo'kirishlar, hayqiriqlar, dod faryodlar bo'ladi. Hatto jahannam ahli jahannamga yaqinlashmasdan oldin uzoq-uzoqlardan bu faryodni, bu hayqiriqni, bu xunuk ovozlarni eshitadi. Jahannamdagi azoblarning yana bir turi, u yerga uloqtirilgan inson yiqilganida qornidagi ichak chavoqlari otilib, sochilib ketadi. Jahannamga tushgan ba'zi insonlar ichak chavoqlarini sudrab tegirmon aylangani kabi atroflarida aylanib yurishadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir hadisda shunday dedilar. Jahannamga bir inson olib kelib tashlanadi. Uning ichak chavoqlari chiqib, go'yo eshak tegirmonni aylantirishlik uchun aylanib yurgani kabi u o'z atrofida aylana boshlaydi. Shunda jahannam ahli uning atrofiga yig'ilib, undan so'rashadi. Siz insonlarni yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarmas edingizmi? U kishi shunday deb javob beradi. To'g'ri, men insonlarni yaxshilikka chaqirar edim, biroq o'zim qilmas edim. Insonlarni yomonlikdan qaytarar edim, biroq u ishni o'zim qilardim. Bundan tashqari, jahannam ahlining bo'yinlariga va qo'llariga zanjirlar va kishanlar uriladi. Qo'llari zanjir bilan bo'yinlariga tortib qo'yiladiki, yuzlariga kelib urilayotgan olovni to'sishlikdan ojiz qoladilar. Ular jahannam azobidan qochib chiqishga harakat qilishganda temirdan bo'lgan gurzilar bilan boshlariga urilib, yana azob o'rinlariga qaytib tushadilar. Jahannamdan ogohlantirish borasida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan ko'ra yaxshiroq so'z topolmaymiz-da. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Huffatin nar bishahawat." Jahannam shahvatlar bilan o'ralgan dedilar-da. Endi mana biz bugun yashayotganimiz zamon aynan mana shu shahvatlarni avj olgan zamoni. So'zimiz avvalda ham aytdik, jahannamga olib boradigan asosiy omillardan bittasi shahvat dedik-ku. Rasulullohni biz bu so'zlarini doim yodimizda tutishligimiz kerakki, jahannam bu shahvatlar bilan o'ralganda, shahvatlarni agar biz yaxshi tanlab, yaxshi bir analiz qilib, haloli bilangina agar kifoyalanmaydigan bo'lsak, bu shahvatlarni aksariyatini oqibati jahannam. Rasululloh bundan ogohlantirdilar. Ogoh bo'lishimiz kerak. Qiyomat kunida insonning ko'z o'ngida jahannam lovullab yonib turar ekan, qo'lidagi bor narsani, garchi yer yuzi to'la oltinlar bo'lsa ham, u jahannamdan qutulish uchun fido qilishga tayyor bo'ladi. Ammo hayoti dunyoda Alloh taolo bergan rizqdan muhtoj bo'lgan insonlarga azgina sadaqa qilib, o'zini jahannamdan qutqarishga hech ham harakat qilmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam, agarcha yarim xurmo bilan bo'lsa ham o'zingizni jahannamdan saqlang dedilar. Hali hayot ekanmiz, jonlarimiz bu tanlarimizni tark etmasdan turib, o'zimizni ozgina amallar bilan bo'lsa ham jahannamdan qutqaraylik. Xotirjam bo'lib qolmaslik kerakki, jahannam kofirlar uchun-ku. Men musulmonman, yo'q, musulmonlar uchun ham. Agar Alloh taolo ularning gunohlarini kechirmaydigan bo'lsa. Shuning uchun ertayu kech Alloh taologa tavba qilib istig'for aytishga buyurilganmiz. Yo Alloh, meni do'zaxdan asragin deb duo qilishga buyurilganmiz. Ya'ni Alloh taolo bizni qaysi gunohimiz bilan do'zaxga tashlaydi bilmaymiz.
Belki kichkina gunohimizni ko'rganimiz Allohning huzurida juda ulkan gunoh bo'lishi mumkin. Shu sababdan Alloh do'zaxga tashlashi mumkin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Dunyoda eng mazza qilib yashagan kami ko'zsiz. Hayotida bir marta dilg'ash bo'lmasdan zo'r hayot kechirgan odamni Alloh taolo qiyomat kuni do'zaxga bitta botirib olganda va undan keyin so'raydiki, do'zaxga bitta botirib olib sen o dünyada yaxshi yashaganmisan desa aytadi ki, Alloh senga qasam ichib aytaman, dünyada biron marta yaxshi yashaganman dedi. Do'zaxga bir marta botirib olishni o'zi dünyadaki mazalarini hammasini esdan chiqarib yuboradi. Xuddi shunidek aksi musulmon kishiga ham. Butun qayg'u-g'amlari jannatga birinchi qadam tashlaganda yo'q, esdan chiqib ketadi. Hozir fitnalar, dünya tashvishlari sababli bu ogohlantiruv, bu qo'rqituvlari ostiga men daxilmasman deb o'ylaydi ko'pchilik. Ya'ni menga kelmaydi deb o'ylaydi. Shu o'yinni yo'qotish kerak. Ehtimol men azoblanib qolsamchi, mumkin-ku to'g'rimi? 1/100 bo'lsa ham. To'g'ri musulmonmiz, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb aytganmiz, Alloh taoloning rahmatiga ishonamiz. Lekin 1/100 bo'lsa ham ehtimol bor-ku. To'g'rimi? Ya'ni İnsan butunlay iymondan masvo ajrab qolishi mumkin o'layotganda yoki gunohlari kechirilmasdan shu gunohi uchun ham do'zaxga kirishi mumkin bir muddat. O'sha ehtimolni nazardan qochilmasa qutulish oson bo'ladi. Hech kimga kafolat yo'q. Ehtimol azoblanganlar, yondirilganlar qatorida bo'lib qolishi mumkin deb hamma inson o'zini o'ziga o'zi o'ylab ko'rish kerakda. O'shunda keyin yani çıkış yolu bulalım. Allah'a emanet.